Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana bitta prisepimiz tayyor bo'ldi. Buning razmeri 2.45 ga 1.50, ikkita moslik. Mana tortqichlari uchalasi ham shuyler, mana ramalar ham shuyler. Tortqichlari uchalasi ham shuyler. Oldiga zamoklarni 1 tonna 600 lik, 1 tonna 400 lik qilib beramiz. Xohlasalar sharovoy qilib beramiz. Balonlari 14 lik balon bo'ldi. Kobalt balon, kobalt stupista bo'ldi. Yangi stupistalardan qo'yib berdik. Mana yangi balon. Tagi burovoy turba bo'ldi. Podoshka rezinkalari ham bor mana. Podoshka rezinkalar ham qo'yganmiz mana. Bortini lisi 1.4 lik kalin lis, krelasi ham 1.4 lik kalin lis, poli 1.8 lik kalin lis, pollari kalin. Bemalol mol tashlasangizlar ham bo'laveradi. Orqa qismidan ko'rsatib o'taman mana, orqa qismi. Rezinkalari bor, mana burovoy turba. Kalin burovoy turbalardan qilib qo'yibmiz mana. Prisep risol. Mana. Kimga shunday priseplarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Farkopkasi ichida 13 million so'mga qilib beramiz mana shuni, dokumentlari ichida. Kimga shunday priseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.